Choyingiz qaynaguncha tayyor bo'ladigan yana bir mazali to'yimli nonushta retsepti. Qani ketdik. Bismillah deb idishimizga sut solamiz. Menda sut qolmagani uchun quruq sutdan va suvdan foydalandim. Tuxum, tuz, un, 1 choy qoshiq to'lamas razrixitel solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Qirg'ichdan chiqarilgan kolbasa, sir solamiz. Oldindan qizdirilgan skоворodkaga ozgina yog' solib, 1 qoshiqdan solib, 2 tomonni pastroq olovda 5 minutdan qizartirib olamiz. Xohishga qarab nachinkasiga ko'k piyoz bilan qaynatilgan tuxumdan foydalansangiz ham bo'ladi. Mazali va to'yimli nonushtamiz tayyor. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Issiqlikda dasturxonga tortib tanovul qilish tavsiya etiladi. Videoyi foydali bo'lgan bo'lsa, yurakchan bosish esingizdan chiqmasin. Ketkizgan vaqtimiz barchamizga manfaatli bo'lsin.